Rahmat. Buni yarmi qani hamshahar, o'zi yarim-ku. Qahvangni yarmi quyqa. Ol buni, to'ldirib keyin olib kel. 20 yilda bu shahar butunlay o'zgarib ketibdi o'g'lim. Tarki odat amri mahola. Ikkimiz ham o'rganib qolgan narsalarimizdan voz kecha olmaymiz. Uzukni beribsan. Men umerman debsan. Oyim axir. Yana qancha azob chekadi? Aynan shuning uchun ham bu ishga aralashtirmasliging kerak edi. Endi nima qilasan? Jengiz bilan o'yinni boshlaymiz. Yo'q, hali ertaroq. Jengiz ochko'z, lekin sodda emas. Hali senga hamkoring bo'ladigan darajada ishonmaydi. Erta emas. Ha, Meni Xarkovga soldilar. Lekin oilamga yaqinlashtirmayman. 12 yil kutding jiyan. Yana 2 oy kut, yo'qsa hammasi barbod bo'lishi mumkin. Endi buncha vaqtim yo'q. Eshitaman, Kamil. To'g'ri aytibsan. Keldimi? Keldi. Yaxshi. Jengiz oyimni yoniga boribdi. Og'zini poylaydi. Endi nima qilasan? Yoniga boraman. Noto'g'ri ish qilyapsan jiyan. Shoshilib ketyapsan. 12 yil tog'a. Balki shoshiladigan payt kelgandir endi. Yo'q, u yoqqa borib nima deysan, ha? Butun diqqatlarni o'zingga tortasan. Men ham shunga umidvorman. Asta so'rama Jengiz, kun bo'yi tinimsiz yig'ladi. Yo tavba, nima dedi? Biron narsa dedimi? Yo'q, bizga eshikni ochmadi. Keyin birdan ovozi tinib qoldi. Eshikni ochib chiqdi. Ana. Shundan beri esi shunaqa. Ana. Mumtoz, dasturxon tayyor, o'tiring. Ana. Salom Mumtoz amaki. Xush kelibsan. Xushvaqt bo'ling. Uzr aytmasdan kelaverdim. Bo'shmidinglar? Albatta, qani kel. Salom. Ezel, tinchlikmi? Sen bu yerda nima qilyapsan? Kecha xoli qo'limda o'zini yomon sezgach, juda xavotir oldim. Mabodo noto'g'ri nimadir Yo'q qilmadimmi o'g'lim, dedim. nega endi sen noto'g'ri ish qilyapsan? Baribir xayolimdan ketmadi. Birga kelaylik deb senga qo'ng'iroq qildim, lekin javob bermading. Shunga o'zim keldim. Seni ham ovora qildik. Ovorasi bormi? Chindan ham senchalik yaxshi odam topilmasa kerak. Qoyilman. Ortda qolgani rost bo'lsin, Melixa xola. Buni yoqtirasizmi, yo'qmi bilmayman. Bularni shu guldonga qo'yamizmi? Ularga ishonmang. Oyi. Ovqat yoqdimi, bolam? Qo'lingiz dard ko'rmasin. Juda mazali chiqibdi. Bu ham Umerni eng yoqtirgan ovqatimi? Qabri nurga to'lsin. Arslon o'g'lim, mard o'g'lim meni. Sizni yana ovora qildim. Endi menga ruxsat. Jengiz senchi? Melixa xola kechagi voqeani aytayotgandi. Ha. Kecha aytgan gapiga men ham hayron qoldim. Sira tushuna olmadim. Nima dedi o'zi? O'g'lim qayerda dedi. O'g'lim dedimi? Mardni yo'qotib vahimaga tushib qoldim. Tabiiy hol albatta. Shuncha begonani orasida. Biz begona emasmiz. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Endi bizga ruxsat. Jengiz, agar sen ham ketmoqchi bo'lsang. Yo'q, o'g'lim, yana ozroq yegin. Ehtiyot bo'ling. Mayli, kelgan balo shunga ursin. Oyoq bosmang. Joyingizda turing. O'zim yig'ishtirib olaman. To'xta, biror joyini kesib olma. Ularni menga ber. O'choqda choy bor edi, choy olib kelay.
Yo'q, Mumtozam aka, sizlarni ham ancha ovora qildik. Ochig'i men bitta choy ichaman. Men olib kelaman unda. Birato'la bularni tashlab qaytaman. Stakanlar qayerda edi? Qarasam bu yerni yoqtirib qolding. Yuqoriga to'shak solib bersa chiqib uxlaysan ham. Yomon bo'lmasdi. Juda istarali insonlar. Qo'ysangchi. 2 kunda bu yerdan qochib ketasan. Shunaqa deysanmi? Nega? Qashshoqlik nimaligini bilasanmi? Odamni tinkanmadorini quritadi. Shu dasturxon, shu grafinga bir qara. Senga nima deyapti? Men bilan gaplashishmayapti Jingiz. Hali hayotni ko'rmagansan deyapti. Baqqolga bor, sartaroshga bor. Hammasi bir og'izdan hayot nimaligini bilmaysan deyishadi. Keyin orqa oldinga qaramay bu yerdan qochasan. Ozroq tushuntirib bersang, shundoq ham qochib ketaman. Unchalik ham havas qilma. Bu narsa loyga o'xshaydi. Ozroq loyga belansang ham kiyiming rasvo bo'ladi. Ish haqida gaplashyapsizlarmi? Yo'q, Mumtozam aka. Mahallani gapirayotgandim. Ha, Jingiz ham shu yerlik. Kindik qoni to'kilgan. Shuni aytayotgandi. Bu yer ko'nglida qolib ketibdi. Bu bolani o'zi yerga ursa ko'kka sapchirdi. Qayerda bir ishkal chiqsa, hammasiga aralashib yurardi. Ishongim kelmaydi. Shu bilan o'rtoq bo'lsa, Umar ham kim bo'lardi derdim. Ikkalasi ikki xil dunyo edi. Lekin nima bo'ldi? Rostdan nima bo'ldi? Ochiq o'g'lim, dunyo boshimizga quladi. Lekin qara, Umarning oxirgi yaxshiligi bunga ta'sir qildi. Qanday? To'g'ri xulosa chiqarib, o'zini tiyib oldi. To'g'ri jarga qarab ketayotgandi. Endi qara qanday odamga aylandi. To'g'ri aytasiz, Mumtozam aka. Umar o'zini tamom qildi, lekin meni hayotimni o'zgartirdi. Unga qarab to'g'ri yo'lni topdim. Endi bu bola bilan g'ururlanaman. O'z o'g'limdek, Xudo shohid. Yaxshi qoling, xola. Yaxshi bor bolam. Jingiz bilan yana kelinglar. Mumtozam aka. Muleha xola. Yaxshi qoling. Yaxshi qoling. Rahmat. Kelaman. Ko'rganlar bizni bolalikdan do'st deb o'ylaydi. Tanishganimizga necha kun bo'ldi o'zi? 2 daqiqaga ayrila olmayapmiz. Qismat. Qismat ko'rlarni gapi. Bizni ko'zimiz esa ochiq. Xo'sh, nima deysan unda? Nima ham derdim? Yaxshi ham menga duch kelding deyman. Hayotimizga bir kirding-u, darrov o'rnashib qolding. Kechki payt uyingga kelaman. Kel. Kelgin-u. Og'ayni, endi men haqimda hamma narsani bilasan. Nima qilaman, qayerda yashayman? Bugun o'ylab qoldim. O'zim sen haqingda hech narsani bilmayman. Nimani bilmoqchisan? Hamma narsani, sherik hamma narsani. Nima yeysan, nima ichasan? Masalan, hozir shu ketishda qayoqqa ketyapsan? Maxfiy ishlarim bor. Qo'ysangchi. Zo'r ketayotgandigi. Xafalashib qolmaylik. Mendan ham yashirasanmi? Kimligingni bildim. Kechasi bilan shuni o'yladim. Lekin qara, axiri bildim. Menga ham ayt, men ham bilay. Kiprga o'yin o'ynagani kelmagansan. Nega keldim unda? Bizni deb kelding. Biz haqimizda nimanidir bilgani kelding. Nega bunday qilar ekanman? Chunki men bo'lsam shunday qilardim. Men bo'lsam qiziqardim. Barcha nozik joylarini topardim. Lekin o'zlari umuman sezmasdi. Keyin nima qilarding? Keyin
ish boshlardim albatta. Ezel Bayraktar aslida bizdan nima xohlayapti? Ali, bilasanmi? Yordam. Bitta mehmonxona quradi. Istanbuldagi eng yaxshi joyda eng chiroyli mehmonxona qurdiradi. Dadil qadam. Lekin bir o'zi eplolmaydi. Chunki mehmonxona ishini tushunmaydi. U odamlarni tushunadi. Shuning uchun bizni tekshiryapti. Ishimga asqotarmikin deyapti. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri. Xo'sh, qalay? Asqotamanmi? Ozroq o'tirib tur. Kimning ishi bu? Suruvlarmi? Haliyam aqllari kirmadimi? Yo'q, ularni tinchitganman, lekin topaman. Hammasi uchun javob berishadi. Lekin buguncha seni xavfsizroq joyga olib boraylik. Jonimga tegdi hammasi. Uyga bitta mashina jo'nat. Ko'z uzmay qo'riqlashsin. Boshqa joylarimizni ham ogohlantirib qo'y. Hasanbey, Jengizbeyga bugun xona kerak. Ha, bizni ish yaxtada sayr qilishga o'xshamaydi. O'rganib qolgandirsiz. Bu yo'lga kirgan odam uchun tabiiy hol. Hammasi tayyor. Hasanga qo'ng'iroq qildim. O'zini mehmonxonasidan lyuks xona tayyorlab qo'ydi. Yo'q, men undan ham xavfsiz joyni bilaman. U yerda bizni hech kim topolmaydi. Yur, ishimiz chala qoldi. Shuni tugataylik. Siz ishingizda ko'p ham o'qiymasangiz kerak har holda. Qo'rqib ketdingizmi? Kamil, Shabnamni uyiga olib boring. Sen bo'lsa uni menga ber, borguncha sindirib qo'yma tag'in. Alomatsan. Bir kun boshqa diydor ko'rishmaydigan odamingizni yana bir bor ko'rishga mushtoq bo'lsangiz, uni yana bir bor bag'ringizga bosish uchun nimalardan voz kechishga tayyor turishingizni bilasiz. O'g'lim. Oyi. Oy jonim. O'g'lim. Omaram. Nihoyat kelding. Keldim oyi. Men aybsizman oyi. Hech narsa qilmadim. Bilaman. Men hech narsa qilmadim. Aybdor emasman.